Azizlar, mana bu lapka, mana shu zamokni tikishimiz uchun. Mana bunaqa bo'ladi. Bu lapkadan faqat mana shunaqa patayno'y zamokni tikish uchun foydalanamiz. Hozir esa ko'rsataman buni qanday tikishimizni. Avval bu lapkani yechib bo'shatib olamiz. Xudo xohlasa, keyingi videolarda mana shu mashinkani ham boshdan oyoq obzor qilib sizlarga ko'rsatib beraman. Bu mashinka ham juda ham yaxshi tikish uchun. Bir o'zim bo'lganim uchun siyonka qilishga ozgina qiynalyapman. Imkon qadar qo'ldan kelguncha ko'rsatib berishga harakat qilaman hozir bu lapkada ham tikib. Mana qotirib bo'ldi. Mana bu hozir sotratib olganimiz ko'ylakning orqa tarafi. Mana bu sotratilgan joyni ustidan 2-3 qayta zakrepit qilib berkitib chiqamiz. Keyin zamokni qo'yishni boshlaymiz. Mana hozir aytib o'tganimdek o'sha joyini zakrepit qilib chiqamanda. Keyin zamokni tikishni ko'rsataman. Buni lapkani almashtirmasdan avval zakrepit qilish kerak edi. Men esa lapkani almashtirib qo'yibman. Hech qisi yo'q. Men tika olaman albatta. Zamokni qo'yamiz. Mana bu zamok. Zamokni ochamiz. Mana ochib turib. Bu tarafi o'ng tarafi, mana bu tarafi o'ng tarafi, bu tarafi chap tarafi. Demak, biz ko'ylakni chap tarafidan mana shu chok tushadiganini ustiga o'ng tarafini qo'yamiz. Keyin bulavkalar bilan qotirib chiqamiz. Mana. Mana ikkalasini ham bulavka yordamida yopishtirib chiqdim. Endi esa tikamiz. Tikilish jarayoni o'ng tarafidan tikamiz. Mana bunaqasiga ochib. Mana hozir yaxshilab ko'rsataman. Mana bu tarafidan tikamiz, o'ng tarafidan mana. Mana bu yergacha zakrepit qildim. Bu yer sotilmaydi, yirtilmaydi, ochilmaydi. Mana bunaqasiga bulavkini yopishtirib chiqamiz. Ikki tarafi bir xil chiqishi uchun birinchi bo'lib bulavkida qotirib chiqamizda, undan keyin tikishni boshlasak yaxshi bo'ladi. Keyin esa mana lapkani ko'tarib, bu yerda lapkani mana birinchi yo'l, ikkinchi yo'l ketgan, o'ng chap. Birinchisiga qo'yamiz, birinchisiga zamokni mana bu joyini solamiz. Mana. Tushiramiz birinchisiga. Mana shunday tushirganimizdan keyin tikib ketaveramiz. Bu o'zi avtomatikki zamokni ostidan tikadi, mana shu joydan tikib ketadi. Qachonki zamokni tikib bo'lgandan keyin ikkalasini ham zamokni yopsak, zamok borligi umuman bilinmay turadi. Xuddiki shof. Shof taqa bo'lib turadi. Chok o'rnida turadi. Mana shu joydan o'zi avtomatikki tikib ketadi zamokni tagidan. Bunaqa lapka. Mana hozir ozgina tikib ham ko'rsataman. Telefonni eplay olmayapman. Tak ko'rmay qoldi. Mana ko'ryapti.
Mana korni yaptı. Vay, gitti. To'g'risi bir o'zim bo'lganim uchun syomkaga juda ham qiynalyapman. Mana qaychida yaxshi turyapti. Endi avval iplarini to'g'rilab olamiz. Mana. Mashinkamni albatta ovozi bor. Ozgina shovqin bilan ishlaydi. Zakripit qilamiz. Oldinga orqaga tikib, undan keyin to'g'ri chiqib ketamiz. Telefon qimirlab ketyapti. Mana shu sabachkani oldigacha tikib tushamiz. Zakripit qilamiz. Oldinga orqaga. Mana. Bir tarafı bo'ldi. Endi ikinci tarafını tikib ko'rsataman hozir. Mana bu ikinci tarafı. Kızlar bu ikinci tarafını boya birinci tarafını bunga qo'ygandim. Ya'ni o'ng tarafiga, ikinci tarafını chappaga qo'yamiz. Mana. Chiqib kelib, oxirida orqaga, oldinga orqaga zakripit qilib qo'yamiz. Kitobi chok mustahkam bo'lishi uchun. Mana, bunisini ham bo'ldim, ikkinchi tarafini ham. Mana endi bulavkalarini olamiz. Mana endi zamokni yopib ko'ramiz, qani. Chokimiz qanday chiqdi? Mana zamok. Zo'r chiqdi, juda ham yaxshi, mana. Mana bu qo'shilgan joyi. Tuklaymiz yaxshilab. Mana daje qaraganda zamok borligi bilinmaydi ham. Xuddiki chokka o'xshab turibdi. Chok tushganga o'xshab turibdi. Atak zamok bor. Mana. Mana zamok. Mana zamokni ham tikib bo'ldik. O'zlaringiz ham guvohi bo'ldilaringiz. Endi esa ko'ylagimizni orqasi bilan oldini yelka qismini qo'shamiz. Mana shunday. Yelka ustini qo'shamiz. Yelkani qo'shib bo'lganimizdan keyin yoqani bichamiz. Mana qizlar, yelkasini qo'shib ham oldim. Yelkasini to'g'ri chok bilan tikdimda, keyin overlock qilib chiqdim. Endi yoqani bichamiz. Yoqani bichishimiz uchun buni mana bunaqasiga ochamizda, mana bu zamokni ochamiz. Mana. Zamokni ochganimizdan keyin mana bunaqasiga qilib o'lchaymiz buni. Mana shunday qo'yib. Mana shu
Bo'yin sohasini o'lchab chiqamiz, bo'yin qismini. Mana bunaqasini. On sakkiz chiqyapti ikki qavat holida. Endi mana bu yerdan materialimizni olamizda 18 santimetr bunaqasini o'lchab ko'ramiz, 18 chiqarmagan. Hozir. Ikki qavat qilib o'lchab ko'ramiz. Endiga 18 santimetr chiqarmagan. Mana ro'lni 18 santimetr ekan, demak mana shu tarafidan yoqani bichamiz. Mana hozir mana shuni qaytaramiz, qayiramiz mana bunaqasiga. Bitta 6 santimetr qaytarsak bo'ladi. Endi
endi mana buni bunaqasiga qo'yamiz-da. Tikib chiqamiz. Mana bu yerdan boshlaymiz, aylantirib. Ko'p tikib olmaymiz. Enini ko'p qilib tikishimiz kerak emas. Eni 2 mm yoki 3 mm tiksak bo'ladi. Hattoki yarim santimetr ham ko'plik qiladi. Tikamiz. Mana bunaqasiga tikib kelamiz. Mana tikib kelamiz. To oxirigacha tikib, mana bu yerga olib kelib, bu yerdan aylantirib, mana bu yerga tushiramiz. Mana tikib bo'ldim. Mana ko'ryapsizlar o'zlaring, sizlarga ham ko'rinyapti. Qanchalik ensiz qilib tikkanim, mana. Xirami. Endi buni og'darib yaxshilab utuglab chiqamiz. Mana. Mana qanaqa chiroyli yoqa bo'ldi. Mana qizlar, utuglab ham bo'ldim hamma tomonini. Endi bu yoqani ko'ylakka tikib chiqsak ham bo'ladi. Shu ko'ylakka tikishdan avval ko'ylagimizni yon tarafini ham qo'shib chiqaman, undan keyin tikamiz. Hozir mana bu yon qismini tikib chiqaman. Mana qizlar, ko'ylagimizni yonini ham tikib chiqdim. Endi mana shu chokni yaxshilab utuglaymiz. Mana bir marta ko'rsatib o'taman. Mana bu tarafini ichkari o'ng taraf qilamiz, ya'ni mana shunday tikamiz. Zamokni oldidan qo'yamizda. Bu zamokni buni ustiga qayirib chiqaramiz, mana bunaqasiga qilib. Mana. Keyin tikib ketamiz. To oxirigacha aylantirib tikib chiqamiz mana shunday. Mana bu tarafini ham mana bu yerga olib kelgandan keyin buni ustiga chiqarib tikamiz. Mana yoqani ham tikib chiqdim, overlock ham qilib chiqdim. Endi og'daramiz buni. Mana zamok bor joyini mana bunaqa qilib og'daramiz. Ikkinchi tarafini ham xuddi shunday qilib og'daramiz. Mana endi ko'ylakni ichini og'daramiz. Mana qizlar, ko'ylagimiz deyarli tayyor bo'lib qoldi, yaqin qoldi tayyor bo'lishiga oz qoldi. Bu orqa tarafi mana bu zamok. Mana zamokni yopganimizdan keyin orqasi mana bunaqa bo'lib chiqadi. Mana. Mana bu o'ng tarafi. Mana. Men hali zamokni tiklaganim yo'q edi. Hozir tik qilaman bir taniga. Mana endi esa ko'ylagimizni yengini bichib olamiz. Yeng uchun bizga mana shu yetib ortadi. Bu tarafini esa 22 santimetr bizga yetadi. Santimetrni bo'lamiz o'rtasidan 11 bo'ladi. 11ni ham o'rtasidan bo'lsak 5.5 bo'ladi. Ikkinchi 11ni ham o'rtasidan bo'lamiz 5.5 bo'ladi. Pastki 5.5dan ikkinchi 5.5dan 1.5 santimetr pastga tushamiz. Bundan esa yetishki bo'lgani uchun 1.5 santimetr tushyapman. 2 santimetr tepaga ko'tarilamiz. Mana endi chizamiz. Mana endi bu tarafini ham chizamiz. 10 santimetrga belgilab. Mana santimetrga qo'yamiz. Chunki oshirma manjilga kirgizamiz, shuning uchun. Mana ikkala yengni bir-biriga qayirib qirqib chiqdim. Mana endi ostiga manjil qirqamiz.
hamjurtimiz adrasdan bo'ladi.
ochib olishimiz kerak, 16 cm.